bismillah vassalotu vassalom ala rasulillah va ba'd. Hozirgi kunda bu ishlarni qilayotgan odamlar, o'rtakachilik qilayotgan yoki artistlik qilib pul topayotgan odamlar xuddi shularga o'xshaydi. Boshqa bir ishlarni qilayotgan, masalan, avratlarini to'smay yurgan ayollar, umuman namoz o'qimay yurgan odamlar, undan ham yomon bular masalan, yoki zino qilib yurgan odamlar, aroq ichib yurgan odamlar, ko'pa kunduz kuni hammani oldida oshkorasiga o'sha zino qilgan odamlar, Alloh asrasin. Ya'ni bu fujur ishlarni oshkor qilishlik, hech qanday tortinmasdan aroq ichishlik, masalan, hech qanday tortinmasdan zino qilishlik, zino qilgan ishlarini maqtanishlik odamlarni o'rtasida. Mana bu narsa Alloh asrasin, Alloh tarafidan balo keladigan, balo kelishlikka haqli bo'lgan ishlar bular. Mana Lut qavmini Alloh taolo halok qildi, nima uchun? Shu fujur ishlarini, haligi bachchavozlik ishini qilganliklari uchun. Va yana ularni ishlaridan birini Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki, va ya'tuna fi nadihimul munkar. Ular munkar ishni jamoatda qilishardi degan. Ya'ni munkar ishni jamoatda, ya'ni bemalol ko'pchilikni o'rtasida qilishardi bu ishlarni. Ya'ni mana bu narsa yomonlikka olib kelgan, yomonligi shuki, agarda munkar jahri bo'lsa, bu Alloh subhanahu va taoloni harom qilgan narsalari poymol bo'lgan, Alloh taoloning hududlari, Allohning shariati poymol bo'lgan bo'lsa, odamlar nima qila olasan, qani bilganingni qil degandek bo'ladi holat tili bilan Alloh taologa. Ba'zimlar qilib turib, qo'liga aroqlarni ushlab turib, Alloh taolo unday bersin, Alloh taolo baraka bersin deb duo qilib aroq ichishlik. Bu nima degani? Alloh taologa harom qilgan narsasini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la'natlagan. Alloh taolo buni xabis, rijis degan buni. Innamal xamru val maysir val ansobu val azlamu rijisun min amali shayton. Bu rijis, bu iflos narsa, bu shaytonning amalidan bo'lgan narsalar. Mana shunday deb turib ham o'sha narsani, ya'ni qiladigan odamlar. Bular nima deyish mumkin buni? Ya'ni Alloh o'zi najot bersin. Mana shu uchun ularga ya'ni nima qilish kerak? Bu yoqdagi odamlar, bilgan, tushungan odamlar da'vat qilish kerak. Alloh taolo aytadiki, "Fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Sizlardan xossatan zulm qilgan odamlarga, ya'ni gunohkor qilib, mana shunaqa fujur ishlarni qilgan odamlarga kelmaydigan, balki umumiy bo'lib keladigan fitna azobdan qo'rqinglar degan. Demak, azob keladigan bo'lsa, yaxshi yomonga ho'l quruqqa keladi. Agarda aytilgandek, haligi to'qayga o'tib ketsa, ho'l quruq billa yonadi degandek, solihlar ham, fojirlar ham hamma billa ketadi. Mana shu balo kelib qolishligidan oldin Alloh subhanahu va taolo, agar balo yuboraman desa, Allohga oson takdan yer yutib ketishligi mumkin. Osmondan tosh yog'ilishligi mumkin. Alloh taoloning askarlari, mana shamol Allohning askari, kim uchirib ketishi mumkin. Dengizlarni yuborsa suv bosib ketishi mumkin. Mana bo'lmadimi tarixda? Nuh alayhisalomning qavmini suv bosib ketdi. Hech suv yo'q joyda yashardi ular. Lekin osmondan suv yog'ib, shunchalik yerdan suv chiqib, osmondan yog'ib butun g'arq bo'lib ketdi hammasi. Toshbo'ron bo'ldi bir qavmlar. Nima uchun bo'ldi o'shalar? Qur'onda mana bizga shu narsalarni batafsil aytilgan. Mana shularni biz tushuntirib aytish kerak. Masjid imomlari, da'vatchilar, bilgan odamlar, tushungan odamlar xalqqa mana shu narsani tushuntirish kerakki, Alloh subhanahu va taolo shu qavmlarni halok qildi qilgan zulmlari uchun. Alloh taolo aytadiki, va tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Mana shu qishloqlarni biz halok qildik zulm qilganliklari uchun. Zulm, demak bu zulm, mana shu narsalar zulm. Ya'ni bu qo'shiqchilik qilib turib, harom ishlarni qilib, o'rtakachilik qilib turib, harom, agarda bu narsalar harom yo'l bilan qilinsa, masalan, o'rtakachilik deganda masalan o'rtani olib boradigan, masalan to'g'ri ma'noda olib boradigan kishilar bo'lsa, ular kirmaydi bunga. Albatta, biz hozir nazar tutayotganimiz harom yo'l bilan qilinadigan ishlar. Xuddi shunday, masalan sehrgarlik qilishiga ham, namoz o'qimay yurishliklar, ayollar hijobsiz yurishligi, bachchavozliklar, zino ko'chada, aroqlar ichib ko'chalarda mana bunaqangi ishlar bo'lishligi, to'y bazmlar bo'lib turib, butun erkak xotin xalash aralash hammasi qasr qusur raqslarga tushishligi, birovda erkak begona erkaklar bilan begona xotinlar raqslarga tushishligi, bu narsalar ichib olib turib, mas bo'lib, mana bu narsa Allohni asrasin, Allohni balosi kelishlikka haqli bo'lgan narsalar. Ya'ni bu Allohni sunnati shuki, agar bunchalik darajada agar yomonlik, fasod avj olib ketaversa, agar fasod umumiy bo'lib ketaversa, solih ham, talih ham, yaxshi ham, yomon ham o'sha azobni tagida qoladi, Alloh asrasin. Bizni boshimizga kelgan tarixdagi musibatlar bekorga kelmagan, shunga ko'zimizni ochishimiz kerak biz. Musibatlar bekorga kelmagan, bu Alloh taoloning sunnati, mana shu ilohiy sunnatlar darslarimizda alhamdulillah bu narsani biz qo'limizdan kelgancha bayon qildik, to'liq aytdik bu narsalarni. Nima sababdan insonga zulmlar, musibatlar keladi? Har qanday musibat insonni o'zi uchun, o'zi sababli bo'lib keladi.
xalqqa kelayotgan musibat shu xalqni o'zi uchun bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda mana shularni juda ham ochiq-ochiq bayon qilgan. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Alloh aytadiki, agarda qishloq ahli, ya'ni qishloq ahli bir mana shu shaharda qishloqda yashab turgan jamoat odamlari agarda ular iymon keltirib taqvodor bo'lganlarida edi, biz ularga osmondan yerdan barakalarni ochib qo'ygan bo'lardik. Lekin ular nima dedi? Ular yolg'onchi deyishdi, payg'ambarlarni yolg'onchi deyishdi, mana shu Qur'ondagi oyatlarni yolg'on deyishdi. Ey qo'y bu gapni. Hozir ko'pchilik odamga qarang, qo'y bu gapingni deydi. Qo'y bu gapingni deydi, xuddiki go'r qiyomatdan gapirma, qo'rqitma odam deydi. Yo bu qo'rqitish emas bu, bu ogohlantirish bu. Ogohlantirish, mana shu haq yetib kelyaptimi, quloqiga mana shu gap kirgan odamlar ogoh bo'lishlik kerak. Bu bir ikki yetkaziladi, Alloh o'zi biladi qachongachaligini. Keyin vaqti kelgan paytda ushlab qo'yadi. Walakin kazzabu fa akhadnahum. Mana Alloh taolo oyati davomida aytayaptiki, biz ularni ushlab qo'ydik. Bima kanu yaksibun. O'sha qilgan ishlari sababidan, qilgan o'sha zinolari, ichgan aroqlari, mana shunaqangi musiqalar qilib turib, aroqxo'rlik qilib turib, to'ylar qilganliklari, butun erkak, ayol, xotin xalaj bo'lib turib, aralash holatda bunday raqslarga tushib, nima qila olasan deganday qilishliklari, Allohning buyrug'ini bilib turib qilmay yurishliklar, mana shu ana shunaqangi gunohlar sababli shu musibatlar kelgan. Bu Qur'onda juda ham ochiq oydin bayon qilingan. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak bu narsaga? Bilgan odamlar juda qattiq harakat bilan bu narsaga ogohlantirish kerak. Xosatda masjid imomlari, tushungan odamlar, haqni bilgan odamlar, qo'lida mikrofon bo'lib, haqni odamlarga yetkazishlik imkoniyati bo'lgan odamlar albatta bu narsa haqida qiyomat kunida so'ralinadi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Summa latus'aluna yawma idin 'anil na'im." Keyin sizlar qiyomat kunida ne'matlar haqida so'ralinasizlar. Bu ne'matlarning biri haqni yetkazishlik imkoniyati bor bo'lgan ne'mat. Payg'ambarlarda o'rnida turgan. Mana shu masjid imomlari, ulamolar, haqni yetkazadigan mudarrislar, biladigan, tushungan odamlar bular payg'ambarlarning merosxo'rlari hisoblanadi, payg'ambarning o'rnida turgan odamlar hisoblanadi. O'sha uchun ular xuddiki payg'ambarlar qilganday qilsa, ana o'shanda vazifasini ado qilgan bo'ladi. Ammo payg'ambarlar qilganday qilmasdan odamlarni qilayotgan ishlariga hasslardikidan ham bir vajhi bor. Alloh o'zi insob bersin, hozircha qilib turaveringlar, kamroq-kamroq ichinglar, jamunchalik qilib yormanglar deb turib, chetini sob o'zi ham o'sha to'ylarga borib, indamaygina duosini qilib berib o'tiraversa, bu narsalar, ya'ni o'shanga shirik bo'ladi, yomonlikda yana ham avj olish bo'ladi. Odamlar nima deydi? Men deydi, domlam kelib o'tiribdi deydi. Mana falonchilar ham ichyapti-ku, bizga nima deydi? Ya mumkin ekan deydi, mani qilishlik deydi. Ruxsat beryapti-ku deydi. Odamlarga bahona bo'ladi, ya'ni hujjat bo'lib qoladi, keyin odamlarga Allohning qarshisida o'sha odam hujjat bo'lib qoladi. Mana ular ham qilgan uchun qildim deydi. U ko'p uzr bo'lmaydi aslida. Lekin ko'pchilik odamga bu odam fitna bo'lib qoladi. O'sha uchun bizga hammamizga, ya'ni bilgan odamlarga bu narsa Allohning azobi kelib qolishligidan oldin qattiq ogohlantirishlik bu. Hali ko'p bu dunyodagisi, oxiratdagisi endi bu buni gapiring hech tugamaydi gap. Alloh subhanahu va taolo hammamizga o'zi tavfiq bersin. Alloh taolo yana xalqimizni o'zini diniga qaytarsin. Allohumma amin.